Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, mana shu qamish devorlar aka. Ko'ryapsizmi? 2 ga 3 mana shu har bitta rulon aka. 2 ga 3 bo'ladi aka. Mana. 2 ga 3 aka. Endi aka mana buni ko'rib oling. Bular ko'ryapsizmi farqini u bilan buni. Bu ham 2 ga 3 razmer, 190 ming so'mlik olma bunisi. 190 ming so'mlik aka. Hozir Asakaga mashinani olib ketyapman aka, 10 dona. Agar xohlasangiz mashinadan, mana shu birinchi sort deyiladi aka. Bu обычно sizga aytganim mana undan. Mashindan aka.